Baribir O'zbekistonda o'yini sal qiyinroq o'tadi, chunki hamma внимание bizada bo'ladi, ko'p odam kuzatadi. O'ylaymanki, yaxshi o'tdi bugungi o'yin. Terma jamoa bosh murabbiy qanday ko'rsatmalar bergandi aynan himoyachilarga? Aka, lekin zo'r beryapsiz, savollar bor. Javob. Bunaqa narsa aytilmaydi, aka. Bu savolga javob berish Keyingi savol. Xo'p, keyingi savol. Bu yoqqa ham o'ting. Nishonlash qanday bo'ladi? 10-da. Qiynayapti. 10-da nishonlash qanday bo'ladi? Ko'ramiz. Barcha Oldindan aytib qo'yish kerak emasmi? Hozir butun O'zbekiston ko'ryapti sizni. O'zbekistonlik muxlislarga, sizning muxlislaringizga Salom, fikrlaringiz. Salom bor. Salom. Tabriklaymiz hammani. Ha, Bo'ldi. bo'ldi. Ha? Hozir yig'laveradi, aka. Tabriklaymiz, zo'r o'yin. Rahmat, rahmat. Abbos, Man keturaymi? turing. Do'stingizni yonida turing. Do'st bo'lsang, Abbos. Boshga qoling, aka. Kiraylik ichkariga. She'r qilib. Xo'p, Abbos, tabriklayman. Juda og'ir o'yin, juda og'ir yo'l bosib o'tildi va yangi tarix yaratilyapti shu haqida. Alhamdulillah. Bu g'alabaga erishishni butun xalqimiz juda ko'pdan beri kutdi va bu O'zbekiston futboli, O'zbekiston xalqi jahon chempionatiga chiqishga haqli edi deb o'ylayman, chunki bu ajoyib jamoa bilan chiqmasak, Ey, ketdik, uyat o'shani bo'lardi. chaqiryapti. Uyat bo'lardi. Xudoga shukur, bu ani uddaladik. Alloh Ko'tar olib ketib qoldi.